Vashingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Yoshlar orasida zo'ravonlik, giyohvandlik va ichkilikbozlikka qarshi kurash, urush xotiralari opera sahnasida. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Vashingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz yana huzuringizda. Bu jamiyatni azaldan qiynab kelayotgan muammolardan biri yoshlar orasidagi zo'ravonlik. Ko'chalarda halok bo'layotgan 10-24 yosh orasidagi amerikaliklarning aksariyati jinoyat qurbonlari. Ko'chada mushtlashishdan tortib, maktab hovlisida bir-biriga hujum qilishgacha afroamerikalik qiz yigitlari orasida bunaqasi tobora ko'p uchrayapti. Rasmiy raqamlarni oling. 2004-yildan beri davlat miqyosida zo'ravonlik kamaygan, lekin qurbonlarning aksariyati qora tanli yoshlar, jinoyatchilar ham shular. Do'stlarim o'limiga guvoh bo'lganman. Ko'z oldimda otib o'ldirishgan, qo'limda jon bergan. Tony Lewis Washingtonning Hanover Place mahallasida katta bo'lgan. Zo'ravonlik nimaligini yaxshi biladi. Fojiali oqibatlarini ham. 9 yoshligida otasi kokain savdosi bilan shug'ullangan jinoiy guruhga a'zolikda ayblanib, umrbod qamoq jazosiga mahkum etilgan edi. Kambag'al mahallalarda ko'pgina odamlar jinoyatga qo'l uradi, chunki nochorlik ularni majburlaydi. Jinoyat bor joyda zo'ravonlik ham bo'lishi aniq. Lewis deydiki, afroamerikalik yoshlar orasida ta'lim imkoniyati cheklangani bois ham janjal, jinoyatchilik chuqur ildiz otyapti. Kattalar bolalar bilan ishlashi, ularning xulq-atvorini o'zgartirish kerak, deydi u. Men ularga har biringiz talantli, noyobsiz deb uqtiraman. Jinoyat va kuch qo'llash esa hayotni izdan chiqarishini tushuntiraman. Bolalar bir-biriga nisbatan juda shafqatsiz bo'lib ketyapti. Gaplashish, muloqot qilish, do'stlashish o'rniga urushadi, mushtlashadi. Xo'sh, ayrim yoshlar mojaroni hal etish uchun nega jabr zug'umni tanlaydi? Boshlang'ich maktab direktori Harrison Coleman aynan shuni aniqlash uchun dastur boshlagan. Buvi meni urgan yoki men seni kaltaklayman dedilar. Men ularni urardim, lekin buni yoqtirmasdim. Biz yoshlarga boshqa vositalar yordamida o'z ehtiyojlarini ifoda etishni o'rgatamiz. Musht ko'tarish, birovni do'pposlash o'rniga muloqot qilishga undaymiz. Wilmer White'ning nabirasi Ricardo 2 sinfda. Biz ota-ona va buva-buvalar bolalar hayotida ijobiy rol o'ynashimiz kerak. Farzandlar nabiralar bilan birga bo'ling, o'ynang, deydi buva. O'qituvchi Dayan Woods tengdoshlar, sinfdoshlarda ham gap ko'p, deydi. Asosiy rol o'ynaydigan shaxs, masalan, do'sti vaziyatni tinchlantirishda yordam berishi mumkin, chunki kattalar doimo bola yonida bo'lavermaydi. Mahallada kelishmovchiliklar bo'lib turadi, biroq ularni urushmay, talashmay hal qilishni o'rgatish kerak. Tony Lewis o'z mahallasida qaysidir ma'noda qozi rolini bajarayapti. Bir necha yil oldinga qaraganda hozir Hanover Place va unga qo'shni mahallalar ancha tinch. Tony Lewis kabi faollar yoshlar orasida nafrat, qahr, g'azabga qarshi kurashni davom ettiramiz, deydi. Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Bu
Qo'shma Shtatlar ta'lim maskanlarida qora dori va alkogol topish juda oson. Universitetlar buni ochiq tan oladi va narkomaniya hamda ichkilikbozlikdan tuzalish uchun maxsus maskanlar ochib qo'ygan. Amerika ovozi yaqinda Nyu-Jersi shtatidagi Radgers universitetida bo'ldi. Radgers universiteti talabalari virtual futbol o'ynab, yutganini shodon qiyqiriqlar bilan nishonlayapti. Ta'lim maskani yotoqxonasida erishilgan kichik g'alaba bu. Bu yerda davolanayotgan 38 student oldida turgan yana bir davon giyohvandlik. Muallimlar bu bolalarni himoya qilish maqsadida yuzini ko'rsatmaslikni so'radi. Gregory bezovtalik kabi hollarda vrach beradigan dorilarga o'rganib qolgan edi. Klonopin, Xanax. Klonopin, Xanax, alkogol, marixuana. Shu kabilarsiz o'tmagan kunim yo'q edi. Shu darajaga yetdiki, dars qila olmay qoldik. O'qiganlarim miyamga kirmasdi. U avvalgi universitetini tashlab, biroz vaqt davolandi, keyin esa Radgers universitetiga hujjat topshirdi. Bu yerda haqiqiy do'stlar, yor birodarlar orttirdi. These are friends also that Shaxsiy hayotimda ro'y berayotgan voqealar, muammolar haqida gaplasha olaman ular bilan. Avvalgi tanishlarim bilan faqat ichish, chekish, qora dori iste'mol qilish bilan vaqt o'tkazardik. Lisa Lightman universitetining alkogol va boshqa qora doridan qutulish dasturiga asos solgan. Avvalroq davolana boshlagan talabalar yangi tengqurlarini qo'llab, izolyatsiyadan qutulishga yordam beradi deydi u. Yangi kelgan bolalar darrov yengil tortadi. Mendagilar bor ekan, xato qilgan faqat men emas ekanman deydi u. Nafsini tiyish, sabr qanoatdan tashqari talabalar haftada 2 bor tengqurlari bilan ko'rishib, muammolardan gaplashadi. Universitet bitiruvchisi Rich Alexander hushyorlik haqidagi muhokamalarni yaxshi eslaydi. 22 yildan beri ichkilikni og'ziga olmadi. Mast bo'lmaslik haqida gaplashar edik. Bugun ichmaslik uchun nima qilishimiz kerak? Studentlar giyohvandlikni yengishga qaratilgan 12 bosqichli dasturda ishtirok etishi lozim. Masalan, bu odatning asoratlarini tan olish alohida bir bosqichda amalga oshiriladi. Odam o'tmishdagi xatolarini e'tirof etib, ularni to'g'rilashga, hayotida yangi sahifa ochishga intiladi. Haqiqatan, fe'l-atvorimda shunday kamchilik bor deyishdan boshlanadi bu ish. Kate ismli mana bu ayolning qizi qora doriga bog'lanib qolib, oilasidan yuz o'girgan, keyin esa universitetda davolanib, onasi bag'riga qaytgan. Birga aylanib, tanovul qilishadi, xokkey tomosha qilib, sayrga chiqishadi, velosiped haydashadi. Qaysidir ma'noda haqiqiy oilaga, ajralmas do'stlarga aylanib qoladi ular, deydi ona. Bunday qo'llab-quvvatlovsiz studentlar giyohvandlik va ichkilikka qayta berilishi mumkin. Universitet qoshida esa ular xatar, nafsdan xoli, darsini davom ettirishi mumkin. Bu bolalar hayotda muvaffaqiyat qozonmoqda. Diplomli, yaxshi kasbli joyli bo'lib, sodiq do'st hamrohlarga qalbini ochyapti. Peter Fidinski, Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi. Eslatib o'taman, saytimiz boy ma'lumot manbai. Amerikada prezident saylovi kampaniyasi, nomzodlar kim ekani, siyosiy dasturlar, bu davlatning tashqi siyosati, siz yashayotgan o'lka bilan aloqalar. Bularning barchasini saytimizda yaqindan yoritib boramiz. Tanqidiy materiallar berganimiz, amaldagi siyosatni savolga tutganimiz uchun saytimizga O'zbekistonda to'siq qo'yilgan. Lekin muqobil adreslarimiz bor. Masalan, yangilik.com. U orqali kira olmasangiz, biz bilan bog'laning, sizga yangi manzilni ko'rsatamiz. Bu adreslarni ishlatayotganingizda Sifon degan programma chiqadi. Bu saytimizga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Programmani yuklab olish uchun O'zbek elektron pochta belgisi amerikaovozi.info degan adresga maktub yo'llang. Sizga link yuboramiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz, teledasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Shuningdek, Moymir, VKontakte, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalardan ham bizni topishingiz mumkin. Amerikada iqtisod ham zaif. Kollej va universitetlarni bitirganlar ish topishga qiynalmoqda. Ammo Kaliforniya dengiz akademiyasi bitiruvchilari uchun tirikchilik muammo emas.
Oltin ayiq nomli kemadamiz. Motorlar beto'xtov ishlamoqda. Issiq, shovqin. Vasil Tudaron shu yerda ishlaydi. Sevgan kasbi bilan shug'ullanadi. Yoshligimda narsa tuzatishni yaxshi ko'raman. Tudaron Kaliforniya dengiz akademiyasida mexanik muhandislikni o'rganmoqda. San-Fransisko yaqinida joylashgan bu o'quv dargohi talabalarining baridan kemada amaliy mashq o'tash talab qilinadi. 2 oy ichida 288 kadet 15 000 kilometrdan ko'proq masofani bosib o'tdi. Panama kanalidan Markaziy Amerika va Karib dengizi sohilida joylashgan mamlakatlarni ko'rishdi. Bu o'quv yurtini bitirganlarning bari ish topadi shubhasiz. Robert Jackson akademiyada dars beradi. Talabalarning aksariyatiga akademiyani bitirmay turib bitta yoki hatto ikkita ish taklif qilinadi. Maosh yiliga 60 ming dollardan 120 minggacha. Bitiruvchilarning deyarli hammasi ish topa olsa-da, akademiyada bor yo'g'i 900 talaba o'qiydi. Ulardan biri Andrew D. Tuchining aytishicha, talabalarga hamma ham chiday olmaydi. Bilim yurtimiz oddiy kollejga o'xshamaydi. Harbiy o'quv yurtini eslatadi. Biz maxsus formada yuramiz, atriyadlarga bo'linganmiz. Hammadan ozoda, tartibli bo'lish talab qilinadi. Ichki qoidalarga rioya qilish kerak. Talablar qattiq. Belni bog'ladi, qunt bilan o'qi, bilim ol. Vaqt kelib, mehnatingiz mevasini ko'rasiz. Har tong uyg'onib atrofga qarayman. Har tarafda faqat okean. Bundan ham zo'r manzara bormi? G'ayratim oshib ketadi. Tartib, intizom naqadar qattiq bo'lmasin, talabalar chidaydi. Chunki natija aniq. Ularning orzu niyatlari ro'yobga chiqadi. Qo'shma Shtatlarda yoshlarni insonparvar, tabiatparvar va tadbirkor bo'lishga o'rgatadigan maxsus bir dastur bor. Iqtisod zaif bo'lsa, u ekologiyani yemirishi tabiiy. Amerika ovozi yaqinda Maryland shtatida bo'lib, mana shu faol yoshlar bilan suhbatlashdi. Art Willis va uning rafiqasi Chesapeake bo'g'ozidagi mana bu pristanni 35 yil oldin sotib olgan. O'shanda Maryland sharqida qish og'ir kelib, sohilni qattiq urib ketdi. Tasavvur qilib ko'ring, mana shu yerlar xarob bir ahvolda edi. Tuproq o'simliklarni bitta-bitta qayta terib tiklab chiqqanmiz. Bugungi zaif iqtisod vaziyatni yana og'irlashtirgan. Bugun hamma bizneslarning holi shu. Nima qilarini bilmay yurganlar ko'p. Washington kollejida biznes sohasini o'rganayotgan yoshlar sohilni tiklashda yordam taklif qilyapti. Ular ishlab chiqqan reja Art Willisga minglab dollar tejashga yordam berishi mumkin. Energiyani tejab ishlatadigan chiroqlar o'rnatildi. Suv kamroq ishlatilyapti. Bularning bari erkin tadbirkorlikni tanlagan studentlar nomli xalqaro dastur doirasida amalga oshyapti. Loyiha bo'lg'usi liderlarda ijtimoiy va ekologik mas'uliyat hissini tarbiyalaydi. Professor Susan Vowelsning aytishicha, programma yoshlarni insonparvarlik va tabiatparvarlikka o'rgatadi. Mas'uliyatli bo'lishga undaydi. Studentlar o'ylab qaror qabul qilishni bilishi kerak. Xususan odamlar, foyda va sayyora kabilar taroziga qo'yilishi, bari birdek hisobga olinishi kerak. Masalan, kompaniya moliyaviy jihatdan sog'lom bo'lishi, shu bilan birga xodimlarning manfaatlarini va umuman odamzod manfaatlarini o'ylab ish ko'rish darkor, deydi mutaxassis. Talabalar olg'a surgan biznes reja sohilda dengiz molyuskalarini asrab avaylashni ko'zda tutadi. Qarabsizki, biznes va ekologiya ham ohang. Mijozlarimiz asosan shu yerlik, mana shu shaharda tug'ilib o'sganlar. Mahallani, tabiatni qadrlab asrashimiz ularga ma'qul. Qayiqda sayr qilmoqchi, quyoshda toblamoqchi bo'lganlar ham boshqa yerga emas, aynan bizga keladi-da shunda. Ikkinchi kurs talabasi Dominik Di Marino bir kun kelib quruvchilik firmasi ochmoqchi. Insonlar manfaatini doim ustun qo'yaman deya ko'ngliga tugadi u. Albatta, kasbiy axloq me'yorlarini unutish mumkin. Daromad har narsadan ustun degan falsafa bilan yashash mumkin. Lekin odam o'z ustida ishlab, axloqiy, ma'naviy qadriyatlarni qo'llay olishi muhimroq. Hayotimni ana shu qoida asosida qurmoqchiman. Jamiyatni, tabiatni va daromadni birdek o'ylab muvaffaqiyat qozonish mumkinmi? Xohish, ko'nikma va tajriba bilan bunga erishsa bo'ladi, deya ishonadi talabalar. Nasiba Tohir, Amerika ovozi.
Ushbu ko'rsatuvimizni sun'iy yo'ldosh orqali ham tomosha qilish mumkin. Azizsat 3 tizimi C-to'lqini 340 kanalda. Efir vaqti va boshqa texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglashingiz mumkin. Hotbir sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida joli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda esa Almaz FM da har kuni kech 11:00 da tinglang. Afg'onistonda Samangon shahrida Shaharvand FM 87.8 to'lqinlaridamiz. Jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz davomida esa sizni qator qiziqarli lavhalar kutmoqda. Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari telejurnali sun'iy yo'ldosh orqali. Azizsat 3 C-to'lqini 370 kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televideniyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340 kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi, xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Kitob bilan dunyo bir qadam. Afroamerikaliklar uchun yangi muzey. Faludja jangi endi opera. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. AQShning kitob bilan dunyo bir qadam degan tashkiloti dunyo bo'ylab kutubxonalar ochadi. Maqsad xalqlarni bir-biriga yaqinlashtirish, ilm va adabiyot orqali. Indoneziyaning Padang shahrida bir maktabning yaqinda ochilgan kutubxonasi. Bolalar qiroat bilan band. Bu yerda kitoblar kamyob. O'quvchi Fiolisa Angrani ixtiyorida shuncha adabiyot borligidan xursand. Bu yangi kutubxonada kitoblar, yangi kitoblar ko'pligidan, yaxshi kitoblar borligidan xursandman. Bilimimni oshira olaman endi. 2009-yildan buyon xayriya tashkiloti Indoneziyaning Padang, Sidoarjo shaharlari va Bali orolida o'nlab kutubxonalar ochishga muvaffaq bo'ldi. Tashkilot asoschisi professor James Owens deydiki, boshqa rivojlanayotgan mamlakatlardagi kabi Indoneziyada iqtidorli bolalar ko'p, biroq imkoniyatlar cheklangan. Ular maktabga boradi, o'qiydi, orasida aqllilari juda ko'p, lekin kitoblar yetishmaydi. Tarix, ertaklar, qolaversa ilm-fan bo'yicha ham, holbuki asar bola xayol qilishi, orzu qilishiga yordam beradi. Bir kutubxonani qurib bitkazish va jihozlash uchun 5,000-10,000 dollar kerak. Professor Owens dars beradigan Janubiy Kaliforniya universitetida mart oyida talabalar marafon uyushtirib, yana bir kutubxona uchun 8,000 dollar to'plashga muvaffaq bo'ldi. Stefani Vetsel faol talabalardan. Biz kitob o'qishga o'rganib qolganmiz. Noyob ne'mat ekanini o'ylamaymiz ham. Boshqa yurt bolalarida shunday imkoniyat bo'lishi kerak, deydi talaba. Padang shahridagi maktab direktori Amril Lasmana kutubxona bolalar hayotida o'zgarish qildi deydi. O'quvchilarimiz orasida bilimga chanqoqlik, qiziqish va o'qish istagi ancha kuchaydi. Kutubxona binosi qayta ta'mirlandi. Toza, shinam va chiroyli joyga aylandi. O'quvchilar u yerga jon deb boradi. Ikki ko'chma kutubxona ham bor. Undan bir necha maktab bemalol foydalanmoqda.
O'quvchi qiz Lisandriani Putri kutubxona koni foyda deydi. Bu kutubxona ochilganidan juda mamnunman. Shijoat bilan o'qisam, komil inson bo'lib yetishaman deydi u. Kitob bilan dunyo bir qadam tashkiloti Indoneziyada hammasi bo'lib, bolalar uchun 49 kutubxona qurib bitkazdi. Ota-onalar uchun yana 26 ta. Rejiga ko'ra joriy yil shunday dastur Meksikada ishga tushadi. Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi. Kunlarda Vashingtonda katta bir yangi muzey o'z eshigini ochdi. Afroamerikaliklar haqida qora talilar madaniyati va tarixiga nazar tashlaydi. Amerika qanday jamiyat ekani haqida hikoya qiladi. 4 asrni o'z ichiga oladi. Vashingtondagi Smithson instituti qora tanli amerikaliklarning 400 yillik tarixini aks ettiruvchi eksponatlarni bir joyga to'pladi. ...1960-yillarda tenglik uchun kurashgan faol eginidagi nimcha bugun noyob eksponat. Tarix va madaniyatni aks ettiruvchi buyumlar oddiy odamlarning omborxonalari, yerto'la va shkaflarida yotibdi deb taxmin qilgan edik. Hammasi to'g'ri chiqdi. Afroamerikaliklar boshdan kechirgan og'ir damlardan tortib, ular erishgan yutuqlar, quvonchli damlar, san'at va madaniyat namunalari hammasi bugun ko'rgazmada deydi muzey xodimi Michelle Gates. Muzey qora talilar bu yerga qanday kelib qolgani va ularning bugungi hayotini namoyish etadi. Muzeyda Harriet Tubmanga taalluqli 40 eksponat bor. 19 asr o'rtalarida bu ayol mamlakat shimolidagi yerosti temir yo'li nomi bilan tanilgan maxfiy yo'nalish orqali qullarga erkinlikka chiqishda yordam bergan. Eksponat orasida masalan Tubman o'ragan ro'molni ko'rasiz. Angliya qirolichasi Victoria Tubmanni o'z yubileyiga taklif etgan, biroq rad javobini olgan. Shunda qirolicha Tubman xizmatiga hurmat tariqasida unga o'z ro'molini hadya etgan. Qullarning kishanlari. Muzeyda tarixning hatto eng dahshatli sahifalari ham o'z aksini topadi. Haqiqiy tarixni ko'rsatamiz deb umid qilamiz. O'tmish bir tarafdan odamlarga yoqmasligi mumkin. Boshqa tarafdan u Amerikani to'g'ri yo'lga boshlagan, kamolot sari yetaklagan. Yosh avlod istirob va yutuq, kurash va fidokorlik haqida o'rganganida dedi prezident Barak Obama. Bizning umumiy tariximizning eng muhim, asosiy qismini ham unutmasin. Afroamerikaliklar kino va musiqa san'atiga ulkan hissa qo'shib keladi. Qora talilar uchun san'at erkinlikka yo'l ochib bergan deydi tarixchi Don Reis. Qora talilar uchun san'at, shou-biznes va sport kambag'allikdan chiqish va o'zini tanitish uchun cheksiz imkoniyatlar ochib bergan. Bu bizning umumiy tariximiz. Irqidan qat'iy nazar har bir odamga qora tanli amerikaliklar boshidan kechirgan narsalar ta'sir qilmay qolmaydi. Tenglik kuchisi Martin Luther aytganidek, Amerika buyukligi haq-huquqda. Muzeyga kelganlar tarix, tenglik, adolat va haqiqat uchun kurashdan iborat ekanini anglaydi. Dasturimiz davom etadi. Yaqinda internetda AQShning Iroqdagi urushiga bag'ishlangan bir opera paydo bo'ldi. Falluja jangi deb ataladi. Bir askarning boshdan kechirganlari xususida. Falluja operasi real voqealarga asoslangan. Urush dahshati, hayot uchun kurash, 72 soatli fojia tafsilotlari. Muallif explore.org veb-sayti asoschisi Charlie Annenberg Weingarten.
So Fallujah is based. Fallujah Amerika olib borgan eng qonli jang va undan keyin boshlangan tartibsizliklar haqida hikoya qiladi. Amerikalik askar yosh musulmon yigit bilan do'stlashib qoladi, ammo ertasiga uni o'ldirishga majbur bo'ladi. What you did is not you. Opera Kanadaning Vancouver shahrida yosh ijodkorlar tomonidan yozildi va sahnalashtirildi. Uni faqatgina internetda tomosha qilish va tinglash mumkin. Bosh qahramon aytganimizdek, AQSh desanti Kristian Ellis. 2004-yil Fallujadagi jang uning hayotga nisbatan munosabatini tubdan o'zgartiradi. Boshdan kechirganlarim, suiqasni ham ko'rganman, boshqa dahshatli damlarni ham. Mana shu voqealarni oddiy qilib qog'ozga tushirdim. Opera ustida ishlab Kristian Ellis qalbidagi chuqur yaralardan tuzalgandek. Ruhiyatim ancha tiklandi. Urush qatnashchilari uchun musiqa va san'at bebaho shifo nazarimda. Iroq va Afg'onistondagi urushlarning asorati cheksiz, deydi Weingarten. Urushlar tugar ekan, bu askarlar vatanga qaytib endi yangi hayot uchun kurashadi. Urush asoratlarini yengish kerak. Bu juda jiddiy masala. Ana sizga opera. Shunday ekan, Kristian Ellis va uning safdoshlari uchun jang davom etmoqda. Yuragim, miyam, ruhim hamon azobda. Fallujah operasi aynan shu ichki kurash haqida. Asar yaqin orada AQShda katta sahnaga chiqishi kutilmoqda. Amerikada rep uslubida asosan qora talilar kuylab kelgan. Lekin bu mamlakatda yashaydigan 4 millionga yaqin eronlik orasida ham repchilar bor. 24 yoshli yigit siyosatshunoslikdan tahsil olgan. Badavlat ziyoli bir oiladan chiqqan. Sahnada o'zini Ozod Rayt deb ataydi. Odamlar juda yaxshi, menga yoqdi desa, men o'zimni baxtiyor hisetaman. Uning ismi Ozod Nafisi. Otasi Amerikada boshpana topgan taniqli shoir Majid Nafisi. Yoshligidan Ozod otasi bilan dunyo kezgan, she'rlarini ardoqlagan odamlar bilan uchrashgan. Otasining uning ijodiga ta'siri katta. Odamlarning otamga munosabatini ko'rganman. Sahnaga chiqib o'z his-tuyg'ularimni ifoda etishga turtki bergan. Lekin sharqlik bu yigit uchun rep dunyosiga qadam qo'yish oson emas. YouTube'dagi video kliplarimni ko'rgan odamlar boshida meni repchi deb o'ylamaydi. Kuylay boshlaganimda hayratda qolishadi. Rep ayta olmaydi deb o'ylashadi. Rep va hip-hop odatda qora talilar saltanati. Latinolar orasida ham repchilar bor. Ozod o'ziga xos yo'ldan bormoqchi. That's my goal. Maqsadim shunday qoliplar, tasavvurlarni buzish. Har bir soha madaniy jihatdan boy bo'lishi kerak. Ozod sobiq sinfdoshlari, prodyuser Umid Odami va Jonathan Markes bilan ijod qilmoqda. Dunyoda bizga o'xshagan boshqa guruh bo'lmasa kerak. Eronlik rapper va prodyuser. Prodyuser esa Puerto-Riko va Gvatemaladan. Mana shuning o'zi musiqa olamidagi to'siqlarni bartaraf etishda yordam beryapti, dedi Umid Odami. Yangi avlodning bizga o'xshaganlarga munosabati ijobiy. Musiqamiz ommaga yetib borsa, bizni tushunishadi, bizni yoqtirishadi deb o'ylayman. Biz o'z ijodimiz bilan boshqalarga ham yangi yo'l, yangi imkoniyatlar ochib beryapmiz. Ozod taxallus qilib olgan right so'zi ingliz tilida huquq yoki to'g'ri degani. Ozodlik, erkinlik, huquq mening ismim, deydi u. Bugungi dasturimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kundalik yangiliklar bilan saytimiz va radio eshitirishlarimizda tanishib borishingiz mumkin. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.